Yaxshi rassom ko'chirma oladi, zo'r rassom o'g'irlaydi degan edi Pablo Picasso. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Siz YouTube'dagi Biografiya Uz kanaldasiz. Biz bejizga o'g'irlik haqida so'zni boshlamadik. Navbatdagi video lavha jinoyat olamida Lenkaranskiy deya tanilgan marhum ozarbayjonlik tojdor o'g'ri Ravshan Janiyevni tom ma'nodagi merosxo'ri va Yevropada istiqomat qiluvchi izdoshi Hamzat Gastamirov, Sheyx Hamzat haqida. Sheyx Hamzat nomi bilan tanilgan 43 yoshli chechen Hamzat Gastamirov atrofida bir-biriga qarama-qarshi fikrlar talaygina. Bir qator nufuzli nashrlar Sheyx Hamzatning jinoyat olam lideri emas, uni showmen deb hisoblaydi. Shu bilan birga boshqa bir manbalar Sheyx Hamzatning ko'p sonli aktivlari, aloqalari o'z ta'siriga ega ekanligini ta'kidlamoqda. Ma'lumki, Hamzat Gastamirovning jinoyat olamiga ilk qadamlari 90-yillarning boshlanishiga to'g'ri keladi. 90-yillarda Hamzat Gastamirov Ozarbayjonning Baylovskiy qamoqxonasida o'tirib, bir muddat jazo o'tagan. Bu vaqtda u ba'zi bir jinoyat olam vakillari bilan tanishadi. Va shu bilan birgalikda mahbuslar o'rtasida chiqqan kelishmovchiliklarda ham faol ishtirok etib, vaziyatni o'z nazorati ostiga ola bilgan. Qamoqdan keyin Hamzat Gastamirov Moskvaga ko'chib o'tadi. U yerda poytaxtning jinoyat olamida o'z mavqeini mustahkamlashni boshlaydi. Avvaliga u Arevik Arman oshxonasi restoranini nazorat qila oladi. Keyin u gruzin restorani Missouri va tungi klubda o'z nazoratini o'rnatadi. Bu obyektlar eski Arbatda joylashgan edi va tez orada bu mashhur ko'chada uncha-muncha ko'zga ko'ringan foydali joylar Hamzat Gastamirov soyasiga, ya'ni nazorati ostiga o'tadi. Nima uchun Hamzat Gastamirovni Sheyx Hamzat deb nomlaydilar? Chunki Hamzat Gastamirov Ozarbayjon muftisi yordamchi sifatida bir muddat ishlagandan keyin o'zini shunday deb atagan degan bir versiya mavjud. Bu qanchalik ishonchli ekanligi noma'lum. Sheyx Hamzatning o'zi bunga izoh bermaydi. 1999-yilda Ravshan Lenkaranskiy, Ravshan Janiyev Moskvaga keladi. U bilan Sheyx Hamzat tanishadi. 2000-yillarda ular guruhlarini birlashtirishga qaror qilishadi. Vaqt o'tishi bilan Sheyx Hamzat Yevropaga ko'chib o'tadi. U yerda Ravshan Lenkaranskiy tomonidan Rossiya bozorlari va boshqa joylardan tushayotgan pullar Hamzat Gastamirov tomon yuborilar edi. O'sha davrlarda Ravshan Lenkaranskiyning faoliyati bilan Italiya politsiyasi qiziqdi. Ravshan barcha mablag'larini u bilan birga bo'lgan Sheyx Hamzat nomiga o'tkazib beradi. Shu jumladan ko'chmas mulklarni ham. Ravshan Lenkaranskiy vafotidan keyin ham bu hisob raqamidagi pullar va ko'chmas mulklar Sheyx Hamzat nomida qolayotgani hech kimga sir emas. Bu Sheyx Hamzat nomi bilan tanilgan Hamzat Gastamirov haqida qisqa ma'lumot edi. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Biografiya o'z sizlar uchun maxsus. Keyingi videolarimizda uchrashguncha salomat bo'ling.